Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana ko'rib turibsizlar, Moskva shahridan прямой Toshkent shahriga, Sankt-Peterburg shahridan прямой Toshkent shahriga UzAvtotranslar davlat tomonidan qo'yilgan рейсовый avtobuslarda ketmoqchi bo'lsalaring, ekranda ishonchli nomerlar, kassa raqamlar +7 929 693 49 97. Aziz yurtdoshlar, bu avtobuslarimiz to'lsa to'lmasa jo'nab ketadi. Nimaga? Bu рейсовый, qonuniy, davlatni avtobuslari. Aziz yurtdoshlar, sifatli avtobuslarda ketmoqchi bo'lsalaring, bemalol telefon qilaverasizlar. Biz sizlarga tavsiya qilib qolamiz, tanlov o'zlaringdan. Bu avtobuslarimiz chegarada ham, граница da ham очередь da turmaydi, 60 kilo yuk положено. Bemalol kelib, shunaqa sifatli avtobuslarda ketishni ham tavsiya qilib qolamiz. Tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar.